Eng yaxshi ko'rgan futbolni klubingiz qaysi? Real Madrid. Xo'sh, eng yaxshi ko'rgan moshina modelingiz qaysi? BMW. O, yaxshi. Hozir qanaqa stilda kiyingansiz? Ya'ni kiyimlaringizni aytib beringchi. Белая кроссовка, джинсы, толстовка и сумка. Bo'ldi, agar mana shu uchta savolimizga Oyjoningizni to'ppa to'g'ri javob bersalar, 100 000 pul yutib olasiz. Ketdimi? Да. Алло. Zebo opa. Вопрос bor edi. Uchtasiga ответить qiling. Xo'p. Мой любимый футбольный командам. Qani любимый футбольный команда? Да. Real Madrid. Ikkinchisi, men yaxshi ko'rgan mashinam. BMW. O, hozircha ikkita topdilar. Oyoq kiyimingizni rangi bilan sumkangiz rangini so'rang, agar to'g'ri topsalar, mayli. Tushundimisiz? Так, oq. Tabriklaymiz, uchta savol to'ppa to'g'ri topdilar va siz 100 000 pul yutib oldingiz. Mana, marhamat. Rahmat kattakon, obuna bo'linglar.